Aziz do'stlar, ekranga ikkitadan urib layklarni bosib qo'yamiz, layk bosmaganlar. 5000 rubl. 5000 rubl. Aziz do'stlar, 5000 rubl. 43-biletimizga 5000 rubl chiqib ketdi. Tabriklaymiz. 5000 rubl. Hozir qo'ng'iroq qilamiz. 5000 rubl sohibini aniqlaymiz. Aziz do'stlar, mana hali sovrinlarimiz bor. Sovrinlarimiz juda ham ko'p. Ekranga ikkitada urib layklar bosib qo'yamiz. Layk bosmaganlar. Hozir aniqlaymiz. Xo'p, 43-bilet. Keyingi turga bilet olmoqchi bo'lganlar, aziz do'stlar, administrator bilan bog'laninglar, ma'lumot beradi. Biletlar bor yo'qligini. Biletlar bor yo'qligini aytadi. Hozir aniqlaymiz, aziz do'stlar. Отказ berdi. Assalomu alaykum. Muhammad Chesi kanalidan siz bezovta qilyapmiz. Iltimos qo'ng'iroqqa javob bering. Bir marta qo'ng'iroq qilsa ko'tarsa mana shu. Prosta asab bo'ladi. Iltimos, o'yin boshlandi, final boshlandi. Ko'rdingiz, xabaringiz bo'ldi. Telefoningizni sozlab qo'ying. VPNlarni yoqib, internet bor joyga, svязь bor joyga qo'yib qo'ying. Balkim yutuq sizga chiqishi mumkin. Omadingiz kelib qolsa, yutuq sizga chiqib qolsa, biz qo'ng'iroq qilamiz обязательно. Yana bir marta qilamiz. Agar ko'tarmasa, o'yin davom ettiramiz, aziz do'stlar. Ko'tarib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akajon, siz Muhammad Chesni kanalidan bezovta qilyapmiz. Связь yaxshi emas. Ovozim boryaptimi? Aka. Ha, ovoz kelyapti, gapiravering. Akajon, Muhammad Chesni kanalidan bezovta qilyapmiz. Qayerdasiz, nechinchisiz, ismingiz nima? O'zingizni tanishtirib o'ting. Toshkentdan. Toshkentdanman, Chirchiq tumandanman. 2003-yilman. Aha. Hozir qayerdasiz? Hozir Rossiyadaman. Nima ishlar bilan bandsiz? Nima ish Moskvada. qilasiz? Stroykada, biroq. Stroyka, juda ham yaxshi. Akajon, sir bo'lmasa bizni kanalimizga qayerdan qo'shilib qoldingiz? O'yinimizga qanday ishtirok etdingiz? Bilet olgan ekansiz bizdan. Kim tavsiya qildi? Bahodir bilan taksiya qiluvdi, shu orqali kiruvdi. Aha. Juda ham yaxshi, akajon. Bilet raqamingiz nechi? 43. 43-bilet. Ha. Akajon, tabriklayman. Siz haqiqatdan ham Muhammad Chesni kanalidan 5000 rubl yutib oldingiz 43-biletingizga. Tabriklayman. Ha, ha. Birinchi boshida istamovdim lekin. Ishonch bo'ldimi? Ha, ishonch endi bo'ldi, biroq. Gap yo'q, gap yo'q. Obunachilarga ikki og'iz tilaklaringiz bo'lsa, yutganlar bor, yutqizganlar bor bu o'yinda. Obunachilarga haqqoniy ekan. Ishtirok etsinmi? Ishlash kerak edi, xullas. Bahodir bratga ham rahmat aytib qo'ying, ustozimiz. Xo'p, xo'p, mayli, hammalaringizga rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Akajon, yutuqlaringizni, karta raqamlaringizni yuborib qo'ysangiz, tashlab berishadi administratorlarimiz. Xo'p, bo'ldi, aka, charchamang. Salomat bo'ling. Ana aziz do'stlar, 5000 rubl akamizga chiqib ketdi. Tabriklaymiz. O'yinni davom ettiramiz, aziz do'stlar. 43-biletga 5000 rubl chiqib ketdi. Hali oldinda sovrinlarimiz juda ham ko'p. Aytganimdek, aziz do'stlar, ekranga ikkitadan urib, layklar bosib, bomba qilib turamiz, aziz do'stlar. Sovrinlar bor. Ko'rinyaptimi sovrinlarimiz? Adashmasam, bu yerda bir 30 dan ziyod yutuqlarimiz bor, sovrinlarimiz obunachilar uchun. Yopan, yoprapan deydi-ku. Pan deb, yoprapan deb bilet olish kerakda, aziz do'stlar. Akamiz ham mana bitta bilet olibdilar, Bobodir akani, ya'ni ustozimizni tavsiyalari bilan. Gap yo'q. Chiqaman desa, bitta biletga ham chiqadi. Gap u bilet sonida emas. 10 ta bilet olsangiz ham, bitta bilet olaman desangiz ham, chiqaman desa, bitta biletga ham chiqadi. 10 ta bilet olib yutmasligingiz ham mumkin. Bitta bilet olib yutishingiz ham mumkin. Uni hech kim bilmaydi. Omad kelib qolsa, bitta biletga ham chiqadi, aziz do'stlar. Bitta bitta yoki ikkita ikkita bilet olishinglar mumkin. Ko'p bilet olib o'tirmanglar. Oilaviy byudjetga ziyon keltirmanglar. Pulingiz bormi? Ko'ngil chopyaptimi? Ishonch bo'ldimi biz o'yinimizga, bizni kanalimizga? Kanalimizni kuzating. Yutuqlar topshirganlarimiz bor, sovrinlarimizni topshirganmiz. Undan tashqari final jarayonlari bor. O'yinimizga qanday sovg'alar qo'yilgan, o'shalar bilan tanishib chiqing. Biletlar narxlari nech pul, biletlar soni nechta, shular bilan tanishib chiqing. Ma'qul topdingizmi, o'yinda ishtirok eting. Ishonchingiz komil bo'ldimi, 100% o'yinda ishtirok eting. O'yinda ishtirok etib, omadingizni sinab ko'ring. Balki omad siz tomonda bo'lishi mumkin. Aziz do'stlar, davom ettiramiz o'yinimizni.